Ulug' Tengri taolo oti bilan 29-mezon O'zbek tili milliy kuni barchalaringizga qutlug' bo'lsin. Tutsa noming talpinar ko'nglim haron o'zbek tili. Tomirimda singigan mehring chujon o'zbek tili. Sovg'adir onam tili, jondek avaylab asragay. Silqigan to'liq tomirlarda chupon o'zbek tili. Tovushing beshikdan onam yangragay tun bag'rida. Demagin kim oymi yulduz osmon o'zbek tili. Ona til ulkan g'ururim, qilsam arzigay. To abad mangu yashab qolsin amon o'zbek tili. Dong chiqargan dahraro bobolarim so'z mulkida. Kim Navoiy hamsasi qilgan bayon o'zbek tili. Ona tildir ildizing ham kimliging undan ayon. Senga bo'lgan bu asolat joni jon o'zbek tili. O'tmishingni bog'laguvchi rishta boliq homili. Toshg'arining so'zligida bu ayon o'zbek tili. Katta rahmat.